Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Moskva hamda Moskva oblasti va Sankt-Peterburgdagi hamyurtlarimizga 10 yillik stajiga ega ishonchli dokument xizmatlarini taklif qilamiz. Registratsiya va uni продление qilish, трудовой договор, уведомление, справка lar, проверка bazalar xizmatlari mavjud. Muhim eslatma: Amina ilovasi to'liq ishlamaganligi sababli registratsiya qilmaganlar zudlik bilan ushbu xizmatdan foydalaning. Hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki WhatsAppdan yozing. Xorijda ishlash davringizda migratsiya agentligi tomonidan beriladigan imtiyozlaringiz haqida bilasizmi? Bilmasangiz, videoni ovozini balandroq qiling. Agar siz murakkab moliyaviy ahvolda bo'lsangiz, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 5 baravarigacha bir martalik moddiy yordam olishingiz mumkin. Shuningdek, qiyin vaziyatlarda arizangizga muvofiq O'zbekistonga qaytish chiptalari ham olib beriladi. Og'ir kasallik yoki baxtsiz hodisaga uchragan bo'lsangiz, 1000 dollardan 1500 AQSh dollarigacha tibbiy xizmat xarajatlari to'lab beriladi. Yashash joyisiz qolgan bo'lsangiz, 30 kungacha hostellar bilan ta'minlanasiz. Xotin qizlar va ularning farzandlari ham og'ir vaziyatda vataniga beg'araz olib kelinadi. Eslab qoling. Zo'ravonlikka uchrasangiz yoki ishdagi huquqlaringiz buzilsa, sizga advokat ajratiladi va xizmatlari uchun shartnomaga muvofiq 3000 dollargacha to'lab beriladi. Bundan tashqari, noqonuniy deportatsiya, jarima, ushlab turish kabi ma'muriy ishlarda ham huquqingiz advokatlar tomonidan himoya qilinadi. Buning uchun siz migratsiya agentligi va uning o'zingiz bo'lib turgan davlatdagi vakolatxonalariga murojaat qilishingiz kerak. Chet elda ishlayapsizmi? Bizni aloqa vositalarimizni doimo yodda saqlang: 1282 qisqa raqami yoki Telegramda orqali 24 ga 7 rejimda. Huquqiy yordam Uzbot orqali murojaat qiling. Vakolatxonalarimiz raqamlarini post ostida qoldiramiz. Videoni xorijda ishlayotgan yaqiningizga yuborib qo'ying. Balki unga ayni damda yordam kerakdir. Rostov viloyati politsiyasi chet el fuqarolarini firibgarlik yo'li bilan ro'yxatdan o'tkazish sxemasini fosh qildi. Bu haqda Rossiya Ichki ishlar vazirligining mintaqaviy boshqarmasi xabar berdi. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, Rostovda ko'plab migrantlar ro'yxatdan o'tgan ikkita manzil aniqlangan. Biroq muhojirlarning registratsiyasi faqat qog'ozda bo'lib, ammo aslida ular u yerda yashamagan. Tergov xabariga ko'ra, sxema 2025-yil va 2026-yillar oralig'ida faoliyat yuritgan. Bu vaqt ichida mulk egalari 146 kishini ro'yxatdan o'tkazgan. Hozirda mulk egalariga nisbatan chet elliklarni soxta ro'yxatdan o'tkazish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Qonun bunday qoidabuzarliklar uchun 100 ming rubldan 500 ming rublgacha jarima, majburiy mehnat yoki 3 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosini nazarda tutadi. Bundan tashqari, 6 nafar chet el fuqarosi sud qarori bilan Rossiyadan chiqarib yuboriladi. Yana bir migrant mamlakatda bo'lish qoidalarini buzganlikda ayblanmoqda. Tergovchilar ushbu kvartiralarda ro'yxatdan o'tgan barcha odamlarni aniqlash bo'yicha ishlarni davom ettirmoqda. Ularning registratsiyasi bekor qilinishi va o'zlari javobgarlikka tortilishi mumkin. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Rossiya Federal xavfsizlik xizmati talabi bilan aloqador vositalarni bloklashga imkon beruvchi qonunni imzolagan. Hujjatda aloqa operatorlari prezidentning normativ huquqiy hujjatlarida belgilangan holatlarda uyali aloqa va simli internetni cheklashi shart bo'lishi aytilgan. Bu choralar mijozlar bilan tuzilgan shartnomalarni buzsa ham blokirovkalar uchun aloqa operatorlarining javobgarligi olib tashlanadigan bo'lgan. VPN ishlatish jinoyatmi? Bu mavzu atrofida ko'p shov-shuvlar bo'ldi. Sababi Rossiya Ma'muriy huquqbuzarliklar kodeksining kiritilgan o'zgarishlardir. Yangi qoidalarga ko'ra, VPN orqali Rossiya hududida taqiqlangan materiallarni qasddan qidirish uchun javobgarlik belgilangan. Jarima miqdori 3000 rubldan 5000 rublgacha. Ushbu o'zgartirish 1-sentyabrdan kuchga kirdi. Ayni paytda Rossiyada 5,5 mingga yaqin taqiqlangan materiallar mavjud. Agar shaxs VPN yoqib shu materiallarni ataylab qidirsa, ma'muriy javobgarlikka tortilishi mumkin. Muhimi, VPN ishlatishning o'zi jinoyat emas, ammo VPN orqali taqiqlangan materiallarni qidirish mumkin emas. Shuning uchun agar huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari sizga bosim o'tkazmoqchi bo'lsa, shoshilib aybni tan olib hujjatlarga imzo qo'ymang. Avvalo o'z huquqlaringizni bilib oling. Yana bir muhim jihat: VPN xizmatlarini reklama qilish taqiqlangan. Buning uchun 50 000 rubldan 80 000 rublgacha jarima belgilangan.